men umarov farriddin mamatovich 1980 ming to'qqiz yuz saksoninchi yildan berin jizzax don kombinatida ishlayman chernobil qatnashchisiman men mana shu bu kombinatning o'zgarishlarini juda yaxshi tushunib bilib a, fardin musayevga va furqat qo'chqorovichga men minnatdorchiligimni bildiraman chunki kombinatda shunaqangi o'zgarishlarni shu odamlar kirgizdirdiki men o'zimning o'zim özüm, hoyil qolayotganim shu saksoninchi il soyiz davridan beri mana shunchalik o'zgargani uchun shunday bo'ldi bu hamma narsani puxta o'rganib mana hamma narsani o'zgartirish kiritdi hamma narsani o'zgarishi juda hozir o'zimga o'zim og'zimga ochilib qolyapti mana shu kishilarga rahmat desam bo'ladi chunki jizzax tomida men saksoninchi yildan beri ishlayman chunki bu o'zgarishlarni men ko'ryapman ko'zim bilan men mana shu barcha rahbariyatlarga rahmatlar rahmetler aytaman chunki bu o'zgarishlar mustaqillik yillarida shunday o'zgarish qilib bergan men jizzax tom komiati fardi musayevichga furqat qo'chqarovichga men minnatdorligimni bildiraman shundayngi o'zgarish juda katta bo'ldiki 100% desak ham bo'ladi